Assalomu alaykum do'stlar. Demak, videoni oxirigacha ko'ring. Bugun lokasi juda ham qiziq hammaga. 3 xonali kvartira, 1-qavatda. Ikkita tarafida hovlisi bor. U yerda hovlisi juda ham keng qilingan, toklar qilingan. Mashina qo'ygani ham joy bor. Plashatkalar, maktablar, bog'chalar juda ham yaxshi, ya'ni qulay lokasiyada. Albatta videoni ko'ring, e'tibor bering, hamma joyi daraxt, salqin va havosi yaxshi joyda joylashgan kvartiramiz. Uyimizda 5 qavatli domning 1-qavatida. Manzillar Toshkent shahri Mirobod tumani, massiv to'r, ya'ni qo'yliq to'rida joylashgan. 37-dom, 9-xonada. To'liq adresini aytamiz, to'g'ri kelib, uy egalarini gaplashib olsangiz bo'ladi. Uyning bahosi 85 ming dollar. Mana kirish eshigimizda bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda prikoshka 3x3 bo'lgan. Bu devor vaqtincha qo'yilgan devor. Kirganimiz chap qo'lda spalimizdan, ya'ni 320x380 patolog bo'yi 280 tashkil qiladi. Va yana bir e'tiborli jihati, derazalar ikkita tarafga qaragan, havo almashinishi juda ham qulay. Bu yerda o'nga burilganda chap qo'limizda zal. Zalimizni 320x520 ekan do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Hamma razmerlarni qoldiryapmiz. Uyning umumiy maydoni 80 kvadratni tashkil etadi. Bu yerda esa vanna xonamiz. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, vannamiz va bu yerda hojatxona. Hammasi razdelni. Kommentar yozmanglar, remont yaxshi emas ekan, qimmat. Uy 1-qavatda, e'tibor bering. Hozirgi kunda 1 xonali, ya'ni 1 kvadrat metr 1-etajda 1200 dollardan boshlanadi. Bu yerda siz kirib yashiring. Uyimizda bu oxirgi spalimiz. Ushbu spalning uzunligi 520, eniga 250 tashkil qiladi. Xonadonimiz yaxshi, prosta uy egalarida ko'pchilik bo'lgani uchun xoliga chiqishmoqchi, shuning uchun sotilmoqchi. Lekin uyimizni yaxshi sastaynadi. Va bu esa qo'shimcha xona, 4-chi xona qilingan. Bu yerda balkon. Balkonimizni eniga 2, uzunasi 6. Ushbu balkon tagida podval joylashgan. Buni ham video davomida ko'rsataman. Albatta video like bosing. Mana shu uyimizda sotilmoqda. Uning umumiy maydoni 80 kvadrat. Orientirni eshitinglar do'stlar. Juda ham qiziq orientirlarimiz. 4 ta tarafga ostanovka bor. 4 ta maktab, 7 ta bog'cha, 2 ta sport kompleks, 2 ta basseyn, ya'ni bolalar uchun juda ham yaxshi va kanechka, avtobus kanechkalari joylashgan. 15-chi, 81, 54, 183, 184-chi avtobusda qatnaydi. 15, ya'ni Chikalov metrosiga, 81 Chorsu bozoriga boradi. 54 esa Vodniy orqali Kadishovga borsa bo'ladi. Xo'p, 183 Bunyodkorga, 184 Yangi Qo'yliq bozoriga chiqsa bo'larga. Mana do'stlar, uyimizni bu tarafdagi eshigimizda bu yerda ko'rishimiz mumkin. Bemalol 2 ta mashina qo'yadigan joy qilib qo'yilgan. Mana yashil hudud. Uzun bor ekan, mana mevali daraxtlar, olcha daraxtlari ekib qo'yilgan. Hammasi meva qirib turibdi, mana ko'rishingiz mumkin. Olchamizni. Kimdir gilos deydi, kimdir olcha. Bu yerda e'tibor bering, mana bu balkonning osti podval. Bemalol foydalansa bo'ladi, uzunasiga podval qilingan. Ozgina tapchan joyimiz ham bor. Mana uyimizni navesga qilib qo'yilgan. 3 xonali kvartira hovlidek chiroyli foydalaniladigan joylar qilib qo'yilgan. Skameykalar. Albatta do'stlar, mana bunaqa chiroyli uylarni egasi bo'lish uchun aynan uy egalariga telefon qiling, to'g'ridan-to'g'ri sotib oling. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.